Zamzam Market'ten navbatdagi aksiyani kutib oling. Yangicha ko'rinishga ega bo'lgan islomiy sovg'alarimizni uy manzilingizgacha bepul dastavka yo'li bilan yetkazib berishni taklif etamiz. Bizdan sovg'a xarid qiling. Qo'shimchasiga bonuslarni qo'lga kiriting. Odam bolasi bor ekanki, uni o'y fikrlari, g'am tashvishlari bo'ladi. Uni bunday qilishim kerak, buni bunday qilishim kerak, onang ulgushim kerak, mana ishim zaril, qop ketmasin va hokazo. Xullas mana shu seni birodar tashvishga soladigan ishlar arzigulik ishlar ham bor, arzimaydigan ishlar ham bor. Ya'ni tashvish qilishga arziydigan muhim ishlar bor va arzimagan mayda-chuyda amallar bor. Ayrim odamlar ana shunday bir arzimas, mayda narsalar bilan aqllari band bo'ladi. G'am qilib, kallasiga kiyib ko'tarib yurgan narsalar o'zi aslida bunga arziydigan ishlar bo'lmaydi. Ya'ni bu mayda narsalarni kallasiga ko'tarib yurgan odamlar himmati past odamlar deyiladi. Himmatsiz odam deyiladi. Bizi o'zbek tilimizda himmat desa faqatgina saxovat tushuniladi. Bu deydi oliy himmat odam desa to'liq shu ehson qiladigan saxovat pesha odam tushuniladi. Lekin o'zi aslida himmat degan so'z nima o'zi himmat? Bir himmat qilib oling deydi. Bu degani ozgina ehson qilib oling deganida. Himmat degani oliy maqsadni oldiga qo'yishlik. Mana shu oliy himmat inson qanaqa bo'ladi? Himmatsiz inson qanaqa odam bo'ladi? Pastkash odam qanaqa bo'ladi? Suhbat qilamiz. Agar sen birodar himmatsiz bo'lsang, himmating past bo'lsa, dunyoda baxtsiz bo'lishga tayyor turaver. Chunki insonni saodatga olib boradigan sabablardan bittasi kishining oliy himmat bo'lishligi. Eng himmati past odamlar bu munofiqlar bo'ladi. Bularning holati juda ham tushkun holat, juda ham bir razil holat. Mana Qur'onda Alloh taolo ular haqida nima deydi? Astagfirullah. Va qalu la tanfiru fil har. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Tabuk g'azotiga qo'shin jamlab, ana shu Rumga qarshi chiqmoqchi bo'lganida aytishdiki, bu issiqda urushga chiqmanglar. Rasulullohning orqasidan chiqishlik degan ulug' sharaf turganda, bular issiqda chiqishlik deb o'ylayapti. O'ylagan g'ami o'zini jonini huzur halovati. Ana shu g'azotga payg'ambarimiz da'vat qilganlarida shu munofiqlarning kattasi nima dedi? Izanli Ola taftinni. Menga Madinada qolishga ruxsat bering ya Rasululloh. Men Banu Asfarni ayollarini ko'rsam fitnaga uchrab qolaman. Ya'ni ana shu Rumliklarning ayollari chiroyli bo'ladi. Ayollarga ko'nglim bo'sh, ularni ko'rganda fitnaga kirib qolmay. Bahonani qarang. Xandaq kunida shu munofiqlar nima deydi? Inna buyutana awra va ma hiya bi awra in yuriduna illa firara. Musulmonlarning ro'parasida 10 ming kishilik qo'shin turibdi Xandaqning orqasida. Ularning ro'parasida turibdi musulmonlar. Orqa tomondagi Banu Qurayza musulmonlarga xiyonat aniq bo'lgandan keyin munofiqlar o'zini huzurini, halovatini o'ylab Rasululloh taoldan ketishdi deb payga tushib qolishdi. Nima deyshtdi? Uyimiz orqa ochiq edi. Orqa tomondan kelib qolmasin biro. Holbuki ular ochiq sochiq emas edi. Ular faqat jang maydonidan qochishni xohlashadi. Rasulullohda oldi oliy himmat odamlar qoldi, lekin himmatsiz bo'lgan munofiqlar orqaga qaytib ketishdi. Munofiqlar nima deyishdi? Naqsha an tusibana daira. Biz ustimizga bir musibat kelishidan qo'rqamiz. Ya'ni ular qiylanmasligi kerak. Ular payg'ambarimizga itoat qilishadi, ergashadi, qachonki ularga bu narsa qulay bo'lganda. Ya'ni musulmonchilikka amal qiladi, unga yoqqan paytida nafsiga. Nafsiga yoqadi, amal qiladi. Nafsiga yoqmay qolsa, chekiga surib qo'yaveradi. Ya'ni uni foydasiga hukm bo'lsa, islom qozisiga boradi. Agar uni foydasiga bo'lmasa, islom qozisiga bormaydi. Birodarlar, munofiqlar eng himmati past bo'lgan odamlar bo'ladi. Bu munofiqlar faqat o'zini huzur halovatini o'ylagan. Uyi, joyi, qorni qursog'i huzur halovati. Tamam. Boshqa narsa yo'q. Biz oramizda ham shunaqa odamlar yo'q emas. Biroqga foydasi tegmaydi. Birodi bir mushkulasini hal qilishga bir harakat qilmaydi. Jamiyatda bir foydasini o'ylashi yo'q. Yo'q. Bunaqa ma'nolardan uzoq. Menga tegmanglar, men ham tegmayman. Men tinch qo'yinglar. Himmatsiz odam. Menga nima deydi-yu? Bo'lyapti mahalladan noto'g'ri bo'lyapti, aroq sotilyapti. Palonchi bir bezorlik qilyapti, palonchi buzyapti mahallani bolalarini. Menga nima deydi-yu? Mana shu himmati past odam bo'ladi. Lekin
himmati past bo'lgan odam o'zini huzur halovatini o'ylab uyda yashar ekan, bu odam baxtli bo'lmaydi. Qaraylarda. Qarsiya chaloqdim, devordan qarsiya qaytdi. Sizdan qanaqa narsa chiqsa jamiyatga, bu borliqqa, shu borliqdan sizga shu narsa qaytadi. Tushuntira oladimi ukalar? Xudbinlik yaxshi narsa emas. Sal balatroq narsani mujallash kerak. Mana shu oliy himmat bo'lish, mayda narsalar bilan ovora bo'lmaslik, yuqoriroq narsalarni maqsad qilib yashashlik insonni saodatli qiladigan omillardan bittasi. Siz jamiyatga yaxshilik ulashing, bu borliq sizga shu jamiyat yaxshilikni qaytaradi. Robbiz deb tushuning, siz borliq deganini shuni tushuning. Siz o'zingizni shukuringiz uchun, o'zingizni huzur halovatingiz uchun yashang, jamiyatdan sizga xuddi o'shuna qanasa keladi. Tanishing yo'qmi? Manaqa qilish kerak. Tanishing yo'qmi? Manaqa qilish kerak. Senda yo'qmi? Senda yo'q. Nimaga yo'q? Chunki sen hech kimga foydang tegmagan seni. O'shuning uchun seni kiming yo'q. Jamiyatga foydangiz tekkan bo'lsa, o'sha sizdan foyda ko'rganlardan foyda qaytadi aytdi-ku. Qarsiya chaloqdingiz, qarsiya qaytdi. Shuday chaloqdingiz, shuday shuday qaytdi. Siz jamiyatga nima bersiz, jamiyatdan shu narsa qaytadi sizga. Banasiga chiqib yotsiz, biroq ko'rgani ham bormaydi, chunki siz borgan emassiz-da. Qashar qilsiz, biroq kelmaydi, chunki siz borgan emassiz-da biroq qashariga. To'g'rimi? Nomiga borib qo'yasiz, ikkigacha sekin jilib olasiz, kiyimingizni ko'tarib. Ha, bora shunaqalar ichimizda. Bunaqa odamlarda bor tashvishi, hozir aytayotganimizdek, yeyishi-yu huzur halovati. Bunaqalar haqiqiy bechora odamlar. Bunaqa odamlarda bor g'ami, o'zini huzur halovati, qonni qursog'i, idish tovog'i, uyi hangoma xaslari xolos. Bunaqalar ko'zlarini ibrat osmoniga qaratmaydi. Fazilat yulduzlariga hargiz nazar solmaydi. Qaramaysizmi sahobalarni, tobiinlarni, ulug' insonlarni? Hayotini dini uchun, xalqi uchun, mamlakati uchun, vatani uchun bergan Alloh taolo ularning ismlarini qiyomatgacha zikr qilinadigan qilib qo'ydi. Mayli narsalar bilan ovora bo'lib qolishlik. Mashinasi 10 ming dollarlik mashina. 20 ming dollar sarfladim mashinaga deydi. Yangi olgan mashinasi 10 ming dollarlik mashina, bir oyda ichida 20 ming sarfladi. Nima emish? Shaharda bitta bo'lib yursinmish. Himmat qaring. Himmat qaring. 10 ming dollarlik mashinaga 20 ming sarflab bordi. U karkasiyla qoldi-da uni. Mana shu oliy himmat odam emas. G'amni qarang, tashvishni nima ekan? Shaharda bitta bo'lib yursin ekan. Ha, pulni o'zi topgandan keyin o'zi sarflaydi, bizning ishimiz yo'q, lekin oliy himmat musulmon yigitga shunaqa qilish to'g'ri keladimi? Qarindoshlarda bordir muhtoj odam, o'sha 20 mingni 10 mingni berib qo'y, bermaydi. Chunki uni maqsadi nima? Primitivda. Hikmatli so'z birodarlar. Sultonni qasrida ishlaydigan ishchi. Sultonni nazarida qadrini qanchaligini bilmoqchi bo'lsa, o'sha saroyda ishlayotgan ishchi qarasin. Sulton uni qaysi ishlarga buyuryapti? Qaysi ishda sulton unga ishonyapti? Shundan bilib qo'yaversin sultonni nazaridagi qadrini. Agar biz ham Alloh taoloning huzurida qadrimiz qanaqa ekanligini bilmoqchi bo'lsak, qaraylik. Alloh bizni nima g'amlar bilan band qilib qo'ydi? Nimalar bilan kallamiz band? Nimalarda orzusi umidida yuribmiz? Robbimiz bizga nima ishlatib buyuryapti? Qaysi ko'chada bizni ishlatyapti? Agar himmatingiz oliy bo'lsa, Robbi sizni yaxshi ko'ribdi. Ummatga, xalqimga, vatanimga foydam tegsin, jamiyatga bir foydali inson bo'lay degan balatroq narsani fikr qilayotgan bo'lsangiz, demak Alloh sizni yaxshi ko'ribdi. Ma'qulmi? Shu odamlar bor. Bir majlisga kelsa, borligi bilinmaydi. Yo'q bo'lsa yo'qligi bilinmaydi, o'lib ketsa o'lgani ham bilinmaydi. Ya'ni hech kimga foydasi tekkan emas bu odamni. Shuning uchun birodar, kechagi kuningga qara, bugungi kuningga qara, ertangi kuningga qara. Arzigulik biror narsa bilan bandmisan? Innalloha iza ahabba abdan ista'malahu. Rasululloh aytganlar, Alloh bir bandani yaxshi ko'rsa, ishlatadi deganlar. Qana qilib ishlatadi yo Rasululloh? O'zi rozi bo'ladigan, yaxshi ko'rgan ishga buradi. Shu yerda ishlatadi. Endi Alloh taolo bir bandani yomon ko'rsa ham ishlatadi. Qana qilib ishlatadi? O'zi yoqtirmagan tomonga burib qo'yadi. Birodar, mayda narsalar seni sindirib yormasin. Himmatni balatroq qil. Oliy himmat bo'l. Agar Robbing seni
dinni xizmatiga burgan bo'lsa, xalqingni, vataningni, ummatingni xizmatiga safarvar qilgan bo'lsa, xursand bo'l. Robbing seni yaxshi ko'ribdi. Sendan yuz o'girmabdi. Chunki sendan Robbing yuz o'girganligining belgisi bor. Hasan Basri aytadi, Alloh bir bandadan yuz o'girganining alomati uni befoyda narsalar bilan ovora qilib qo'yishidir. Befoyda narsa bilan kallasini band qilib qo'yadi. Demek şu bandadan Alloh taolo yuz o'girdi. Birodarlar, oxirat hayoti talab qiladi va talab qilinadi. Dunyo hayoti ham talab qiladi va o'zi ham talab qilinadi. Kim oxiratni talab qilsa, bas dunyo hayoti uni talab qiladi, banda dunyodan rizqini to'liq qilib oladi. Endi kim dunyoni ila talab qilsa, bas u kishini oxirat talab qiladi, o'limi to'satdan kelib ushlaydi. Ulamolar aytishadi, odamlar bu dunyo matohiga qanchalar muhabbatli bo'lsa, hayotda shunga yarasha azob, g'am, qayg'uda yashaydilar. Oxiratni o'ylamasdan faqat dunyo matohi deb yashayaptimi? Muhabbati qancha qattiq bo'lsa dunyo matohiga, mayda-chuyda narsalarga qanchalar muhabbat qattiq bo'lsa, mashaqqati, azobi shunga yarasha bo'ladi. Shuning uchun birodar, saodatli bo'lmoqchimisan, mayda narsalar seni sindirib qo'ymasin. Mayda narsalar bilan ovora bo'lib qolmagin. Mayda narsalar nima o'zi? Mashinasi chizilib qopti. Buraya aytdim, bu fur chizilib qoldi. Siqiladiki, uyog'i yo'q. Hak kelas kelasa bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni agar sen shu dunyoni arzimas matohini asosiy maqsad qilib olgan bo'lsang, baxtsizliging shunga yarasha bo'ladi. Qalbing kerak emas arzimas narsalar bilan band bo'ladi. Hayoling har yoqqa sochilgan bo'ladi. Faqirlikdan qo'rqib yashaysan, zeb-zinat orqasidan quvib yurib yashaysan. Ishchi o'zini xo'jayinini oldida qadri baland bo'lishini xohlasa, bu ishchini tashvishi xo'jayinning buyrug'ini amalga oshirish bo'lishi kerak. Tushunalingmi? Xo'jayinning oldida qadr qiymatingizni ko'tarishini xohlaysizmi? G'amingiz xo'jayinni rozi qilish bo'lsin, g'amingiz buyrug'ini bajarish bo'lsin. Shunda xo'jayin sizni qadrlaydi. Allohni rozi qilishingiz birinchi g'amingiz bo'lsin, qolgan narsani Alloh taolo nima qilib beradi? Tekizlab qo'yadi. Mana shunga o'xshagan mayda narsalar bilan qalbi band bo'lib qolgan odamlar qimmatli umrini, vaqtini nimalarga sarf qilayotganini qarang-da. Bunaqa mayda-chuyda narsalar bilan ovora bo'lgan, o'zbekcha aytganda melishni odamlar qarasang, hali xotin bilan janjallashayotgan, keraksiz narsalarni muhokamasi, talashib tortishib bilan umr o'tayotganini ko'rasiz. Bu musibat bu. Bu musibat bu. Buni yo biladi yo bilmaydi. Bunaqa odamlarda oliy maqsad degan narsani o'zi bo'lmaydi. Yuksaklik intilish bo'lmaydi. Balaradi bizga shu yetadi, bo'ldi. Tirchigimiz o'tayotgan bo'ldi, boshqa narsaning keragi yo'q. Bizga kerak emas. Bu himmatsiz past odamlarda bo'ladi. Bu borliq vakuumni ko'tarmaydi. Agar idish bo'shasa, uni ichini havo egallaydi. Bitta ko'zida suv turuvdi, suvni to'yib yubordingiz. Endi ichi bo'sh qoldi, uni ichida havo bo'ladi. Bu nima degani? Agar birodar seni muhim, zaril va ulug' ishlar fikringni, qalbingni egallamasa, demak qalbingni mayda, razil, past narsalar egallaydi. Qaytaramiz. Agar seni qalbingni, fikringni muhim, ulug' ishlar band qilmasa, seni qalbingni mayda, razil, past narsalar band qilib qo'yadi. Ichingda oliy himmat yo'qmi? Demak sen mayda narsa bilan ovora bo'lasan. Yosh yigitsan, biror sohani bilimdoni bo'lishga intil, yoki bir kasb hunarda bir mutaxassis bo'lishga harakat qil. Talabamisan, guruhingdagi eng birinchi bola, eng birinchi o'quvchi bo'l. Mana endi savol tug'iladi. Muhim, zarur, arzigulik deb o'ylayotgan narsalar haqida bir fikr qilish kerak. Men muhim, zarur, jiddiy, arzigulik narsalar bilan kallam ovora deyapsan. Endi shu sen muhim deyotgan narsalar tekshirib chiqqinda, haqiqatan ular muhimmi? Haqiqatan g'am qilishga arziydimi? Diqqat qil bunga. Chunki sen shu muhim deb bilgan narsangga umringni sarflayapsan, vaqtingni sarflayapsan, vujudingni sarflayapsan, pulingni, rohatingni sarflayapsan. Agar sen muhim deb qilayotgan ishlaring arzimas bo'lib qoladigan bo'lsa, nima bo'ladi? Kasodga uchraysan. Qiyomat kunida payg'ambarimiz aytadilar, "La tazulu qadama abdi yawmal qiyamati hatta yus'an umrihi fima afnahu." Qiyomatda bir bandani oyoq o'rnidan jilmaydi, to'rtta narsa haqida savolga javob bermaguncha. Qiyomat qoyim bo'ldi, to'rtta savolga javob berasan, keyin jilasan o'rningdan.
Birincisi, ömrü haqida soraladı. Nimaga sarfladın ömrini? Muhim narsalarga mı, arzimagan narsalarga mı? İlmi haqida soraladı. Amal kıldı mı, yok mu? Mol haqida soraladı. Qayerdan topdi, qayerga sarfladı. Ve özünü cismi haqida, jasadi haqida soraladı. Nima bilan baloladin jasadini? Shuncha birodarlar, biz qaysi narsa muhim, qaysi narsa muhim emas, ajratib olishimiz kerak. Bugün boring uyga, daftarda olinda yozing. Nimalar bilan o'rolib yuribsiz? Mana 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 narsalar. E chizib chiqing. Mana muhim, mana muhim emas. Qarasiz, yarmidan ko'prog'i o'zi muhim emas narsalar bo'ladi. Qaysi ishlar muhim emas, masalan? Ya donlar bize hamasi muhim, biz muhim emas. Futbolga balajilar bormi? Bor. Futboldagi natijaga qarab siqilib bo'g'ilishlik muhimmi, muhim emasmi? Nimaga muhim emas? Uxlamay ko'rasizlar u. Muhimmi shu, muhim emasmi? Siqiladi, svet o'chib qoldi. Срочно deydi, videoga olib kelish kerak. Mo Liga chempionati finali bo'lardi. Yigitlar, qaranglar-da, muhim emas ish juda ham ko'p bizi. Va mana shu muhim emas narsa bilan ovora bo'layotganimiz bizni baxtsiz qiladi. Himmat nima? Himmat bu qalb amali. Himmat insonni harakatga keltiradigan ichki kuch. İnsonni harakatga keltiradigan ichki kuch. Himmat insonni ichki quvvati. Endi mana shu himmat yo oliy bo'ladi yo past bo'ladi. Bu quvvat kuchli bo'ladi yoki zaif bo'ladi. Solihlardan biri aytadiki, himmatingni saqla. Albatta u hamma narsaning boshlanishi. Agar himmating to'g'ri bo'lsa va sen u himmatingga sodiq bo'lsang, qolgan hamma amaling to'g'ri bo'ladi. Himmating bormi ichingda deydi. Ya'ni yuragingda bir o'ting, shijoating bormi deganida. Yuragida shijoati, himmati bor odamlar inevest tasha oladi. Yuragida himmati, quvvati bor odamlar ine sport zalga pastayani bora oladi. Himmati oliy bo'lgan insonlar bo'ldi, to'xtatdim dedi. Qorinni yarmi to'ldi, bo'ldi, to'xtatdim dedi. Oliy himmat insonlar qila oladi. Ya'ni ichki quvvati borda. Aytdik-ku, himmat nima desa, insonni harakatga keltiradigan ichki quvvati, ichki kuchi. To'xtata olmayaptimi? Demak, himmati yo'q buni. Himmat degan so'z tushundingizmi ukalar endi? Himmat faqat nima emas ekan? O'zi avvalambor o'g'li bolaga birinchi navbatda ibrat bo'ladigan odam bu uni otasi bo'ladi. Xususan bir 10 yoshargacha o'g'li bola uchun eng birinchi odam ibrat ota. Agar ota oliy himmat bo'lsa, shijoatli bo'lsa, shu bir g'ayrati, ichki quvvati bo'lsa, haligindan ko'ra o'rganadi. To'g'rimi? Yotadi ota. Oliy himmat inson qanaqa bo'ladi? O'sha mayda narsalar bilan ovora bo'lmaydigan odam. Oliy himmat inson bekar o'tgan umriga nadomat chekadi. Bugun o'tdi, bir bora Qur'on o'qiy olmadi. Bugun kun o'tdi, biroqa bir yaxshilik qila olmadi, zikr qila olmadi, ibodat qila olmadi. Oliy himmat inson qanaqa bo'ladi? Past narsalarga ko'nmaydi. İkinci sort bo'lishga ko'nmaydi. Doim birinchi bo'lishga intiladi. Boshqalar uchun xayol bo'lgan narsa u uchun yengil bo'ladi. Oliy himmat insonlar nodir bo'ladi. Ko'p bo'lmaydi bunaqalar. Payg'ambarimiz aytadilar, "Tajiduna nasa ka ibli mi'a." Odamlar xuddi 100 ta tuyaga o'xshaydi. Bir top 100 ta tuya. "La yajidu rajulu fiha rohilatan." Mingani bitta rohilasini topa olmaydi odam deydi. Odam ko'p, lekin himmati bor ekan. Oliy himmat inson jannatdan boshqa narsaga rozi bo'lmaydi. Oliy himmat inson o'zini qadrini yaxshi biladi. Kibr emas, g'urur emas, o'zini qadrini biladi. O'zini xor qiladigan o'ringa qo'ymaydi. Oliy himmat inson o'zini obro'yini, o'zini sharafini, o'zini mehnatini ustiga quradi. Nasl nasabiga, dadasini avtoritetiga, palonchini jiyani ekanligiga emas. Tushunarlimi? Men palonchini o'g'liman. Men palonchini jiyaniman. O'sha odam himmati yo'q odam. Oliy himmat inson o'zini sharafini, obro'yini, o'zining mehnatini ustiga quradi. O'zinikida. Dadasini puli bilan, dadasini obro'yi bilan obro' turganlar bor. Ferrari. 18 yoshli yigit eshikni ochib, oyog'ini tushirib o'tiribdi, kalitni o'ynatib. Hamma ko'rib turib 18 yoshli yigit Ferrari minib olibdi. Hamma qiziqyapti, qanaqa tijorat qilar ekan. 18 yoshda Ferrariga ega bo'libdi. Ferrari nechta bo'lsa?
Ferrari'si var yok mu? Kolası en kımmat sıfatı yine maşını alacak ya. Ülke, ne mekâs biz var, ne iş kılasız dese, oğul men de yaptı. Oğul men de yaptı. Yani baydı balası da, dedesi mindir öz iş kimmez de, bu Ali Himmet insanmaz. Bu dedesi etteki ölse dedesinin pulu yoksa nol bop kalı uğradı. Çünkü gittiler, hakiki Ali Himmet oğul bala, men palan için oğul men de kekke miydi? O şuna oğul bala ki dedesi kekkeye yürüdü, men palan için dedesi men de. Şunda iş kıp koygen, şunda yaşap koygen ki Ali Himmet yigit. Ata anası onun atına ait fakirlerini yürüşedi. Var mı şaka Himmet yigitler? Uruk işsiz atiz ait fakirlerini yürüyen kıpı alıyorsun mu? Demek Ali Himmet insan özünü, şerefini, hürmet obroyunu, özünün mehnetini üstüge kuradı. Nasıl nasabıge falancını farzandı mı deyişliği üstüge emez. İnna Allah Teala yuhibbu ma'aliyel umur ve yekrahu safasifaha. Resulullah dediler, elbette Allah Teala işlerinin en alisini yakışık görüyordu. Pas razillerini yaman görüyordu. Brother, Ali Himmet bol. Hayatta seni pas narsalar sındırıp koymasın. Onun için meyde çünkü narsalar bulan kelleğini kalbini bankıma. Ali Himmet insanlar hemen işitte himmeti balandı boladı. İlim talabı diyem, himmeti balandı. İbadatı diyem, hakkını talep kılıç diyem, Allah'a davet kılıç diyem, kesbikar diyem, hemmeden aldım buluşluk hareket kıladı. Ali himmet insanlar. Şimdi insanın himmetini pas etir aradığı nasıların var. İnsanın himmetini kötü aradığı nasıların var. Himmetiyiz yükseltir aradığı sebepler. İlim, basirat, ahiretini unutmaslık, ölümde isleşlik, dua, Ali himmet insanlar bilen hamsuhbat buluş, salih insanların meclisi de nasihatleri kulak tutuş. Şuladı eşken, ben himmetiyle kötü arıldı mı az yine? İlim meclisi buldu da, ilim meclisi buldu da, himmet kötü arıldı mı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybe günü de bana Kureyş bilen sulh kekelişkenler. Ümrah'a gene geldiler, Kureyş kirgizmedi, Hudeybiye de genci adı Resulullah Kureyş bilen sulh kekeldi. Hudeybiye sulhı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ge Hudeybiye günü de uzat bilen kegen 1400 adam kolunu koluya koyup bayat berişti. Eğer Kureyş bilen ceng boladigan bosa taşlap ketmişsiler. 1400 adam bayat berdi. Ular ana şu bayatları bilen Allah'ın razılığı erişti. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta şecara. Ana şu daraq ostida sizga bayat berganlardan Allah razı bo'ldi dedi Allah Qur'onida. Ular muhimi mana shu joyda urush bo'ladimi, bo'lmaydimi, muhim emas. Muhimi eng asosiysi Allohga bergan va'dasini ustidan chiqish. Boshqa narsa muhim emas. Issiq bo'ladimi, sovuq bo'ladimi, bayatda turaylik dedi. Ana shu 1400 odamning ichida bitta odam kelgan edi munofiqlardan. U bayat bermadi. O'zini qizil tuyasi bor edi, tuyasini g'ami bilan yurdi, tuyasini orqasidan yurdi. Tuyasini yo'qotib qo'ymaslik kerak. Urush bo'lib ketadigan bo'lsa, tuyasi chiqib ketmasin qo'lidan. G'amni qarang. 1400 odam payg'ambarga bergan va'dasida turishlik g'am qilib turibdi, bu tuyasini g'amini qilyapti. Endi nima bo'ldi? Tarixda Rizvon bayati deb nomlangan mana shu bayat tamom bo'lgandan keyin payg'ambarimiz aytdilar, mana shu daraxt ostida bayat berganlar jannatga kiradi. Hammasi faqat qizil tuya egasi kirmaydi. Gördünüz mü? Tüyasını hamını kıldı, meydanasını hamını kıldı, cennetten mahrum buldu. Ulamalar ayetişadı, Allah'ını razı kılaman degen bendege himmet gerek, ilim gerek. Himmet ne kıladı? Himmet hareketge başlayadı, yükseltiradı. İlim ise onun yolunu torlap duradı. Ali himmet insanlar için adamlar hayal kılayken nasıl büyüğünge hakikat buladı. Adamlar, o bolay mekin degen adamlar turganda bu şu narsani qilib qo'yadi. Shuning uchun birodar, ishlaringni bir tekshirib chiq. Sen ular bilan ovora bo'lishingga arziydimi? Agar arzimaydigan ekanini topsang, ularni tasha. Shunda sen g'am tashvishlaring kamayib, o'zingni baxtiyor